Bugun sizda qudrat bor, kuch bor, qo'l cho'zsangiz yetar hatto oyga ham. Biling, hech bir ne'mat mangu berilmas sizdan qudratliga, sizdan boyga ham. Kibrga berilmang, men zo'rman deya. Zo'rlarning eng zo'ri yagona, tanho Yaratgan ixtiyor qilmasa agar, bo'g'zingizdan nafas o'tmaydi hatto. Pul, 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 puldan vafo kutmanglar. Pul topdim deb haddan oshib ketmanglar. Olmoq borki, bermoq ham bor dunyoda.